onasini emsin. Mana do'stlar, yog'ochlarni hurmatli vatandoshlar, ko'ryapsizlar, qadr o'tyapti. Taxlanib yotibdi bu tomondan polni, hozir taxlayapmiz, ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar. Xo'p, jigarlar, mana ko'rib turganlaringizda bu yerda polni kerib bir tomonga kak musor singari qo'yib qo'yapmiz do'stlar. Hammalarga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari, opa singillarim, akalarim. Sizlarga bugun navbatdagi videoda, foydali videoda ko'rishtiribmiz. Bunyod aka bilan birgalikda. Bunyod aka, assalomu alaykum. Qandaysiz aka, sog'ligingiz yaxshimi, tinchmisiz, o'lyapsizmi aka? Nima gap aka, issiqlarda qiynalmasdan? Ha, yuribdi shu ishlar orqasidan shu. Bunyod aka, nima bo'lyapti aka? Yog'ochlar nima davri o'tdimi buni, yo sirovga o'tdimi, nima bu? Chirib yotibdimi? Shuni aytayapman-da aka. Qulab chirib ketyaptimi bular? Shuni aytaman-da. Biroq qiziqish ham qolmadi bu yog'ochda hozir. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turganlaringizdek, biz hozir bazadamiz. Xalqqa foydali bo'ladigan videoni boshlab turibmiz. Bitta duo qilib qo'yinglar, inshaalloh sizlarga ham do'stlar, pulinglar ko'payib, qo'yinglar qo'linglarga tegmay, qurilishlardan boshlar chiqmay qolsin jigarlar. Faqat to'y tomosha qilinglar. Bugun xudo xolasa sizlarga do'stlar, konteyner mahsulotlaridan tom yopish, naves yopish, do'konda usti, parney do'stlar, molxonani usti, to'yxonani usti do'stlar, garajda usti. Xullas, qo'yingki yog'och qayerga ishlatilsa, hamma yo'qqa ishlaydigan do'stlar konteyner mahsulotlarini sizlarga taklif qilamiz. Aka, konteynerlar o'zi qayerdan keladi? Buni aytaki. Konteynerlar o'zi mana shu konteyner vagonchi keladi, Qirg'iziston, bu yerlardan keladi. Chetdan keladi, Rossiya, Ukrainadan. Joyga keladi, bu yerda so'yilib, buzilib, shu shivillar nima bo'lib chiqadi, pirog bo'lib. Buni aytaki, endi masalan sizni balki boshqa bloggerlar kanalida ko'rishgandiroq bu narsalarim. Balki ko'rishmagandir aka. O'zingizni tanishtirsangiz, bu ish bilan qanchadan beri shug'ullanyapsiz aka? Aga, bu ish bilan xudo xolasa 6-7 yildan beri qilyapmiz, xudo xolasa. 6-7 yildan beri shu sohadamiz, yuribmiz. Non tuzini yeb yuribmiz shu sohani. Gap yo'q. O'zbekistonni xohlagan viloyatidan telefon qilsa, borib bemalol ishini bitiraverasiz. Xohlagan viloyatdan telefon qilsa, borib bemalol ishini bitirib, borib o'lchab, narx aytib kelish pul emas. Shu kelishib olsak dagovorda, ya dagovor orqali ketaveradi. Dagovor orqali. Mahmudjon kanali uchun orqali ham bemalol ketaveradi. Tushunali. Aka, xudo xolasa mana ko'rib turganlar bitta like bosib qo'yinglar do'stlar. Inshaalloh Mahmudjon kanalidan chiqdim desa pulini hammasidan ham arzon qilib beraman aka. Inshaalloh. Kelishdi-ya? 5 ta oling. Do'stlar, bo'lmasa biz immunna shu yog'ochlarning taxlanishiga sabab bo'lgan material haqida sizlar bilan gaplashamiz. O'zlardan qolar gap yo'q. Har bir O'zbekistonda yashaydigan fuqaroni o'ziga yarasha orzusi bo'ladi, maqsadi bo'ladi, umidi bo'ladi do'stlar. Bizniki o'zbeklarni bilasizlar. Shaxsan o'zimdan oladigan bo'lsam, zo'r uy qurish, bitta mashina olish do'stlar. Mashinani mayli, o'lib ketsin do'stlar. Maktab o'quvchisi ham bor Rossiyada 6 oy yaxshi ishlab qo'ysa mashina olib qo'yadi. Tembolik narxlar tushib ketdi do'stlar. Lekin uy qurish anchagina murakkab. Nima demaysiz bunyodagi? Yo'q, hozir. Xo'p, do'stlar, mana hozir biz bazasidamiz. Xalqda bitta gap bor, o'zlardan qolar gap yo'q do'stlar. Oldin pichoqni o'zing gur, og'rimasa keyin birov gur degan, именно shu konteyner mahsulotlar so'yiladigan joydan navesini ham daji do'stlar xuddi shu mahsulotdan qilishgan. Ko'rib turganlaringizdek, polni do'stlar konteyner mahsulotida bo'lgan. Tak, bunyod aka, bu mahsulotni yog'ochdan foydali ustun jihati shu haqda ma'lumot berib o'tsangiz. Agar foydali mahsulot bo'lsa, endi bemalol bez ustun tashlasangiz bo'ladi. 30 metr, 25 metr, 24 metr endi uzunligida bemalol bez ustun tashlasangiz bo'ladi. Yog'ochni tashab qo'yasizda endi chirib ketadi, balo bo'ladi, hayajonlar o'rtasida ustun tiyman, balo-battar bo'ladi. Undan ko'ra bitta tashlasangiz bo'ldi. To'g'risini ayting, narx qanaqa darajada razitsa qiladi? Agar yog'ochdan ko'ra pashta arzon bo'ladi. Pashta arzon bo'ladi. Pashta arzon bo'ladi. Yog'ochdan arzon, lekin do'stlar, eng yutadigan tomoninglar o'sha 28 metr, 30 metr, 25 metrgacha ustunsiz, hech qanday ustunsiz tom yopiladi do'stlar. Ko'rib turganlaringiz anchagina baquvvat bino bo'lib chiqqan va do'stlar qurtlab ketdi. Tashab yubordi yomg'irda, qor bosib qoldi, qo'l yoqib qo'ygan ekanmiz, egilib ketdi degan narsalar bo'lmaydi. Biz bazasidamiz do'stlar, immunna mana shu joyda. Aka, boshini bitta ko'rsatsangiz, boshini bitta protsess qayerdan ketadi? Yuringchi buni aytaki. Mana shu tariqaga listlar bo'ladi. Shu nimasiga solinadi-da profil bo'lib chiqadi u yerda. Bu tomondan chiqdi ham mana. Mana profillarimiz. Bular hozir bir oylari chiqqan. Kichkinalari bilan 3-3lari, eng kichkina razmerlari. Hozir aka, bu stenasini qalinligi nechi xot ma'lumot bering? 1.8 2.2 bo'ladi aka, 2.8 har xil bo'ladi. 2 bo'ladi do'stlar. Arkaliklar ko'rib turibsiz. Bu arkaliklar. Arkaliklar. Yo'q, arkaliklar ham bor ekan jonlar, ko'rib turganlar. Gap so'z yo'q.
Xullas vatandoshlar, xuddi shu joyda protsess ketiladi. Kandidat shu yerda so'yiladi do'stlar, ushbu maxsus moslamalar yordamida profillar qilib yasalib chiroyli bo'lib chiqadi do'stlar. Ko'rib turgan joyimiz ham bu yerga necha metr ekan? Bunaqasi aka 25-30 metr bor bunaqasi. Bunaqasi 25-30 metr bor. Enigachi? Eniga 14 metr bor mana shu. Eniga ham do'stlar 14 metri bor. Bemol murojaat qilasizlar jigarlar. To'yxonami, oshxonami do'stlar, molxonami, do'konmi, parnimi, moykami hamma-hammasini yopib beradi. Yana yopgan joylarda rasmni menga jo'natib qo'ysiz aka. Chiroyli qilib, moshni qilib qilamiz. Endi qarang aka. Telefon qilsa, kelib o'lchab ketdi. Gap so'z yo'q. O'lchagandan keyin joyini ko'rgandan keyin aka. To'lovlari qanaqa bo'ladi aka? Agar xudo xolasa kelishib qolsa, to'lovlari zakalat beradi, 100 dollar, 50 dollar, ko'ynasi. Biz temirni olib boramiz. Hop. 70% pulini beradi. 60%, 70% pulini beradi. Keyin qolgani ish davomida ketaveradi. Ish tugaganda qolganini beradi. Uydagi asosiy talab pulni bergandan keyin asosan oziq-ovqat bilan bu yotoq joy. Boshqa hech narsa kerak emas. Miqatga, barobatlar, unaqa-bunaqa yugurtirmaymiz uydagisi. Hamma o'zimizda. Ana do'stlar, yoshdan farqliroq akalarimizni o'zi daje elektrodgacha birga olib boradi. Sizlardan shu oziq-ovqat, yotoq joy qilib bersizlar bo'ldi. Endi to'k ham ketadi, to'g'rimi? To'k ham beradi. To'k hech qancha emas. Bitta apparatimizni olsa 1.5 ming so'mlik narsa nima yo'qadi bir kunda. Shunaqa. Xullas do'stlar, hamma yo'qni o'zimiz olib boradi. Bozorga bor, mashina top, uni qil, buni qil degan narsa umuman bo'lmaydi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz ham bo'lsa, bemalol uylarda odam bo'lsa, akamiz chaqirasizlar, chotka qilib sizlarga qo'yib beradi do'stlar. Mana bu joyda monoyam aka kontinent mahsuloti degan, to'g'rimi? Buni aytaki. Yo, bu boshqa aka. Boshqa bu aka, bozor profilda. Bu bozor profil. Monolarcha bo'lgan, tushirilgan, kontinent urilgan. Ha, bu tepada bo'lgan do'stlar, tushib turib do'stlar, kontinent. Hozir urilgan. Asosan shu kontinentdagi nima bo'lib ketdi, shunga kontinent urishi vardi. Yana bu yerdagi eng ko'p beriladigan savol aka, to'sinlarni orasi necha tashlayapti hozirgi kunda? Aka, tashlaveradi 8 metr, 10 metr. Farqi yo'q. Tushunarli. Bu nimalar sarroblarning oralari 1 metrdan 3 metrgacha tashlaveramiz uni nimasi. 1 metrdan do'stlar 3 metrgacha sizlar orasiga o'xshab tashlaveradi. Gap yo'q, tushunarli. Akalar, telefon qilamiz, murojaat qilasizlar. Hozir biz bazasida turibmiz jigarlar, imuna shu yerda mana kontrakt mahsulotlari ishlab chiqariladi. Mana do'stlar, o'sha profillar. Bu tepadagi profil bilan shu bir xilda endi bunyodagi, to'g'rimi? Ha, shu. Shunaqa. Nechiga necha aka bu endi? Mana shularga 4 ga 4 lar, nima shunday. 5 ga 5 4 ga 4 bo'lgan ular. 4 ga 4, 5 ga 5. Necha metr aka bu endi? 2 metrli, yaxshi, 2.5 metr. Do'stlar, hozir mashinani men bitta sinab ko'raman, qani. Bunyodagi ham rost gapiryaptimi, yolg'on gapiryaptimi? Men do'stlar 80 emas, 78 kiloman, ko'rib turganlaringizdek. Meni bemalol ko'taryapti. Ustida ham sakrasa bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, qor-por. Endi bu do'stlar bitta. Xuddi shu binoga qaranglar, necha ketgan? 2 qator ketgan, tepasiga ham yana bir qator ketib turdi. Do'stlar, kashig'i ham berilgan. Ancha baquvvatligi bilinadi. Ko'rgan bo'lsangiz mana jigarlar. Ko'raverasizlar holatlarini, muammosi yo'q. Bozorda profiliga ham do'stlar urib ham tashab ham ko'raveramiz. Ana do'stlar. Hech narsa qilgani yo'q. Bu sotsialniy eksperimentda sizlar uchun do'stlar, shuning uchun bemalol murojaat qilsangiz anchagina baquvvat nevarangizga ham, chavarangizga ham, evarangizga ham xudo xolasa yetadi. Buni o'tagan o'zlar aytayapti, chiroyli qilib narxlarini qilib beramiz. Narxlarni gapiring endi aka, videomiz oxirida narxlarni. Agar narxlarimiz shu 100 mingdan 200 minggacha bo'layapti. Shunaqa nimasi hisoblanadi? Metr kvadrat hisoblanadi? Agar 100 mingdan endi metrga hisoblaymiz asosan. Kvadrati 100 mingdan 200 minggacha. Metrni aytadi, endi orasini 1 metr tashlab bering, yo 1.30 yo 3 metr tashlab bering deydi. Unga qarab hisob-kitob qilib aytmaymiz. Shunga qarab o'zlar chiqarish olaveradi. Kvadratni uramiz, nimasi ursa ham, ko'ni ko'tarsa, xudo xolasa, puli ko'tarsa, nima qilaveramiz. Keyin qarang, mana shu binoni gaplashdik, dagovor qildik. Summa kelsa bir 10 millioncha bo'lib qoldi. Primerni olinsa, oldindan zaklat berilamiz sizlarga, berilmaydimi? Oldindan albatta zaklat beriladi. Albatta beriladi. Nechidir, necha foiz beriladi, aka? Necha foiz emas, u ko'yiniga qarab, 100 dollar, 50 dollar beriladi. Endi ishonch hosil qildi. Biz mendan masalan 10 million bo'lsa, 8 millionlik tubi temir olib boramiz asosan. Olib borsak, 8 million temir tushiramizda, qolgan pulni olib, keyin temirni nima qilamiz? Hali endi keyin oxirida ustalar bilan o'zimiz qolgan pullardan kelishib nima qilaveramiz. Tushunarli. O'zimi qadrdonlari, menimcha video foydali bo'ldi. Yana ham do'stlar, ma'lumotlar kerak bo'lsa, buni o'tgan nomerlarini qoldiraman. Murojaat qilasizlar do'stlar.
bu uca Özbekistan'ga yangilik bu men kaldı. Sebabı uca hamma bu narsani kabul dostlar. Fakat sizler kaldılar, bir haber web komiler dostlar. Halkta haliga ishonchiga kirib bo'lgan, uca tajribadan o'tgan. Hatta ki Asakani o'zida ham yo'llarda polni shundan bo'lib ketgan dostlar. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu binoyimiz ham xuddi shu materiallardan bo'lgan dostlar. Murojaat qilasiz. Asosiysi, yana bitta narsa qarang. Borib o'lchadik, molxonani yoki do'konda nima deydi, to'yxonani ustini o'lchadik. O'lchagandan keyin sizlar material bilan u yoqqa olib borasizmi yoki bu yoqda zagatovka qilib turib tayyorini olib qo'yasizlar? Farqi yo'q aka. Farqi yo'q. Joy nima bo'lsa, boshdan to'g'ri olib borib oldida zagatovka qilamiz. Aha, aha. Joy nima bo'ladigan bo'lsa, o'zimizda zagatovka qilib tayyor qilib olib boramiz. Tushunali. Bu ham bor. Tushunali. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz, Koreya, Germaniyada yurgan bo'lsa ham, bemalol murojaat qilsangiz, sizlar yo'q bo'lsanglar ham, akamiz o'zlari chiroyli qilib o'rnatib beradi. Birorta bir nima deydi, ukingizmi, opangizmi qo'shib bersangiz, chiroyli qilib uzda tursa aka, mana qilib moshina qilib tortib beradi. Ko'rib turganlardek. Bitish muddati qanaqa bo'lyapti aka? Bitish muddati aka, xudo xolasa, endi katta joylar obyektga qarabdi. Obyektga qara. Taxtadan ko'ra ancha tez bitadi. Taxtadan ko'ra ancha tez. Ancha tez, ham mustahkam, ham sifatli, ham umri uzoq do'stlar. Uzoq, ham yo'q. Narxlarni ham bitta solishtirib qo'yasizlar, arzon tushadi. Do'stlar, video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar, kommentariyaga savollar bo'lsa, yozib qo'yinglar. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha nomerlarni qoldiramiz. Aka, gap-gap, Mahmudjon kanalidanman. Chiqadi inshaalloh, chunki chiqishyapti. Chiqsa arzonroq qilib berasiz pulini. Xudo xolasa. 12 ta viloyat bemalol telefon qilinglar do'stlar. Muammosi yo'q. Andijonmi, Qashqadaryomi, Jizzaxmi, Qoraqalpog'istonmi? Telefon qilsanglar, chiroyli qilib kelishtirib sizlarga narxini qilib beramiz. O'zlaringiz qilinglar. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Yeah, well.